Kelin poshsho, buxorolik kelinlar yosh ko'rinishi bilan, shunaqa tillolari bilan kelin. Rahmat, oyijon. Qani endi bitta lo'blolik qayish qiling, mazza qilib yeylik. Lip, lip, lip. Xo'p bo'ladi. Mana u nima narsa? iPhone berib nima oldim men? Puxim qatoridan gap eshitdim men, 40 qarindoshdan gap eshitdim men. Aka, Rustam. Ha? Ani lub lub. Lo'bloli qayish. Tushundingmi? Shilpildoq solasan, ustiga go'sht bilan loviyani aralashtirib solasan. Bor yoqon. Xo'p bo'ladi. Kelin, lagan olib keling, kirlarni olaylik. Xo'p bo'ladi hozir, oyijon. Mana, oyijon. Ey kelin, siz devona bo'lganmisiz? O'zingiz lagan deganingizga hozir, oyijon. Xalq shunga oydinlik kiritsin. Kim boshimdan urdi mani, ha? Kim? Ha? Ani lagan. Lagan degani tog'or degani, kirlarni oladigan. Bor, olib borib ber. Buncha shivila qiyin, xo'p. Kim bunaqa qildi bu narsani, ha? Xo'p, oyijon, kelinglar. Kelin, bijoningiz bilan yasningiz mehmonga kelyaptilar. Nahot sho'rva bilan pichoq qiling, chaqqon-chaqqon bo'ling. Yazna pichak. Dilshod aka. Apalarim mandan ko'rib yotibsan. Oydinlik kiritinglar bunga tezroq. Dilshod aka, Ha? pichak bilan yaznam kelayotgan ekanlar, biyadigan ovqat qilib qo'yishimiz kerak ekan. Sen o'lding, o'lding bitta shevani bilmay. Biy degani bu jonim. Tushunyapsanmi? Yazna degani po'chcham. Ammo pichak degani ko'k somsa bo'ladi. Garang. Xo'p, baqirmasdan to'g'ri tushuntirsangiz bo'ladi-yu, tinchlikmi o'zi? Yangi olgan telefonim umuman ishlamay o'tiribdi. Voy, dado, shunga ham asabiylashasizmi? Chilonzordagi oson narsaga borsangiz, xilma-xil iPhone'lari bor. Xohlaganingiz tanlab olsangiz bo'ladi. Ham ishonchli, ham arzon. Oo, o'zimi jo'gicha. Aynan, ay. Jo'gi degan lo'l degani garang, ey o'ray. Muborak ish.